Bo'sh qo'yib yuborishdi mana. Mollar bo'sh yuribdi. Ketdi. Ketaylik deyapti. Kimga zarar mana shu mol? Ay, joning sog' bo'lsin. Ko'rinishi yosh ekanmi? Ko'rinishi yosh ekan. Ko'ngli yosh ekan. Ko'rinishi qaragan, ko'ngli yosh ekan. Kazim tog'ani olamiz. Mollar mana dam olyapti. Bozorlar pastlardi. Novvoslar, qarang, bir dunyo novvos. Xaridor yo'q mana bozorda. 10 bo'lyapti, odamlar chiqib ketmayapti-yu mana. Bratan keldilar egalari. O, qarang, egizak ekan bolasi. Uni, ha? Ha, ikkita. Talashi yemishyapti. Talash yemishyapti. Maza qilib yemirib yuborishyapti. Yoqda egasi ham yemayapti shekilli. Arorbek necha oylik u? Necha oylik? Mirg'atlar tug'an nechi pul qilishdi buni? 30 million. Sotmadingiz. Mana yaxshi mol ekan shu yerda. Mana shu mollar turibdi sotilmasdan. Ey. Joning sog' bo'lsin. Nomeringiz necha, Ahrorbek? Nomeringiz necha? 90lik 169 369 22 26. Mana shu bolaga telefon qilaverasizlar. Kelishtirib berasiz, a, Ahrorbek? Yuzma, tek cho'tinga ketib ketdi, yotsin. Tek qo'ying. Charchashdi mollar. Charchadi, o'tirib. Puflashyapti bular hammasi. O'zi moli charchamadimi hali? Boring. Qo'yib yuborsa uyga ketaveradi hozir. Hali suyunchida mollardanmi? Suyunchida mollardanmi? Suyunchini mollari mana. Boshim jo'lagani mollari ham bollari emas. To'qolda to'g'rilay. Espida sotdilar yakkasi.